omadlar tilab yurganlar, ko'zingni yog'ini yalab yurganlar, senga baxt omadlar tilab yurganlar, ko'zingni yog'ini yalab yurganlar, davlating gulinib sayrab yurganlar, ishongan do'sting ham sotakan bir kun, davlating gulinib sayrab yurganlar, ishongan do'sting ham sotakan bir kun. Rossiyadagi yurtdoshlar, mana o'zimizni Alloh hokimiyatining oldida yaxshi qurishlar bo'lib o'tiran. Mana bu yerda mana chedak-chedak kafe bar bo'ladi bu yer. Hamma yer burchakka. Mana ish qizim ketib o'tiran. U ikkinchisi besyatka. Fontan endi hozir o'chiq. Hali kecha yuvib chiqdilar. Polnisda tozalab. Dahshat muzikali, svetli, zo'r yonib o'chadi. Tashlaganman, ko'rgandirsizlar. Yana qayta tashlayman. O'zgarish bo'lyapti. Yomon emas. Ko'rib turganlar, yana o'tiradigan soyabon hayvonchalar. Mana 47 metrlik bayrog'imiz, uzunligi 6 metr, balandligi 4 metr bayrog'imiz o'zining. Pamitni ko'rdizlar aslida ularga tomonda pamitni ham yaxshi qildilar. Bozorda qurilish bo'lib o'tiran. Yaxshi. Mana bu yerlar mana chimeklar mana. Befarqanchalar ishlab to'xtdi yozdi nasib bo'lsa sizlar kelamchi. Archalar ko'rdingiz. Yaxshi. Muxtoz. Короче говоря, прожектор mana qo'yildi katta-katta. Omadlar yana nima ko'rsatish kerak sizlarga? Xullas tezroq kelinglar. Mana bu yerlarda betondan dash tomon stankalar bo'ladi. Yo'qlar. U tomonda ham, bu tomonda ham.